Yer sotiladi deyishyapti. Yer sotiladigan gap bor, lekin egasini ham bilmaymiz, narxini ham bilmaymiz, necha sotligini ham bilmaymiz yerni, lekin sotiladigan gap bor. Farg'ona viloyati Beshkapada bu joyimiz. Lekin mavzu hozir darvoza haqida bo'ladi. Darvozamizni qo'yganmiz chiroyli qilib, high-tech variant. Нержавейка lari qora, o'zgacha qilib qo'yilgan. Ruchkalari отдельный. Tepalarni ko'rsating. 1,5 ga 1,5, стенка si ham 1,5 ga bo'lgan. Darvozamiz ich qavati шумка li bo'lgan. Ovozi ham chiqmaydi. Ko'chada ovoz ham, шум ham eshitilmaydi ichkariga. Aylanish yuvelir qilib qo'yganmiz, chiroyli qilib. Замок lari под цвет qilib, o'ziga moslab qo'yib berganmiz. Chiroyli замок. Uzoq umr yashaydi замок imiz ham. Коробка lari 8 ga 8, стойка lari, стенка si ham ikkili bo'ladi, xudo xohlasa. Talablariga binoan qilib beraveramiz xohlagan variantlarida. Kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.